Mana biz qaytdik. Mana bugun o'yinni boshlaymiz. Aytganimdek, Global Ways turniri kelibdi. Ya'ni 36 point yig'ilsa, yashil sariq o'yinchi beradi. Sariq o'yinchida 6.6% legendariy o'yinchining imkoniyatlari bor. Biz shu orqali omadimizni sinab ko'ramiz. Va bizga juda yaxshi o'yinchilar kelyapti. Hozircha 4 ta o'yinda g'alaba qozondim va 12 ta ochko bor. Endi 5-o'yinni ham g'alaba qozonish navbati keldi va Mosta bilan tushyapmiz. Akkaunt yaxshi, yomon emas. 55lik akkaunt. Sparlos o'yinni boshlab beradi. Sal holda olib qo'yishimizga hech qism yo'q. Kurtoshda bo'lib qo'ydi. Yıldız olmay qoldi. Kukurella Rodri Robertson Vinicius Junior va Yıldız ko'p tashlashib yubordi. Bu xatosi bo'ldi. Foydalana olsak yaxshi, foydalana olmasak yana bir marta shuni ko'ramiz. Boshqa iloji yo'qdi. Boshqa foydalana olmagandan keyin nima qilamiz? Boshqa turnirlarga qaraganda mana shunaqa turnirlar unga ko'proq yoqadi, chunki birinchisida bitta yutqazib, hattoki durang bo'lib qolsa ham turnirni yana qaytadan boshlashga to'g'ri kelgan turnirlar kelganda, bunisida yutqazmasang baribir boshlayverasan. Boshlamaysan-ku, nima desa bo'ladi. Yutqazmasang ochkolaring yo'qolib qolmaydi. Yana bir xillari keladi, 3 marta imkon beradi. 3 marta yutqazsang, uchalasida ham komandani qaytadan sotib olish kerak bo'ladi. Maylida. Har xil turnir keladi. Hammasini ham yutaverish kerak emas-ku. Hech kim mukammal emas. Bir xil turnirlar bo'ladi. 5 tada o'yin tugaydi. Bir xil turnirlar bo'ladi. 12 tada o'yin tugaydi. Bir xil turnirlar bo'ladi. Umuman yutolmaysiz. Bunaqa o'yinlar yo'q emas. Birinchi taym tugadi, hozircha bilaman. Birdaniga 5 ta o'yinchini almashtirib yuboraveramiz. O'yinning o'rtasida vaziyatdan foydalanib 20 sekund kuttirib o'tmasdan. Afsuski shunaqa odamlar ham bor. O'yinning o'rtasida 20 sekund kuttiradimi? Atigi bitta yoki 2 ta o'yinchisini almashtirgan bo'ladi. 20 sekund kutmading, nima farqi bor? Yaxshi ham 3 marta amal qilishga DLS limit o'rnatib qo'ygan. 3 martadan keyin ochilmaydi. Ochilishi uchun o'yindan chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa bular har 5 minutda o'yinchi tushiraman deb qoladi. Har ochganda bittadan o'yinchi tushiraverganda ham 5 marta ochish kerak. Bu degani
vaqt bir xillarni ishton bo'ladi, bir xillarniki sabr kosasiga yetmaydi bunaqa narsalarga. Ofsayd tushib qoldik. Rafinha, Kukurella, Turam, Rafinhaga uzatamiz. Rafinha chiqarib yubordi. Turam yaxshi chiqib ketib qoldi. Ruben Dias uni full o'yinchi darvozabonlarga gol urish naqadar qiyinligini bilmaydi bu masofadan. Full emasda bular o'yinchisi hozir tushayotganda qaradim. Full yo'q edi menimcha. Lekin men o'yinchilardan to'g'ri darajasi ko'p kattalari bor. Menimcha ham full emas, lekin men darvozabon full emas bo'lgandan keyin o'yinchisi full bo'lgan darvozabonga gol urish menimcha qiyin deb o'ylayman-da. Akanji bitta hujum boshlashga harakat qilib ko'ramiz. Ryerson, Marmush, Shtraf. E'tiroz bildirib qo'yaylik. Har ehtimolga qarshi. Farqi yo'q ekan bunga deb o'ylamasin. Gol Turamdan. O'zicha olmasdan ishlatib emoji olgan. Endi bizga ko'z qilyapti. Oddiy o'yinchilardan ham foydalansa bo'ladi-ku deb ichqoralik qilayman. O'yin tugadi do'stlar. 2-0. Bizda 15 ochko yig'ildi. Xayr, salomat bo'ling. 15 ochkoga bitta kuchaytirish beradi. Hozir uni ochib ham ko'rsataman. Mana do'stlar, biz chiqib oldik o'yindan. Hozirgina Common fizik berdi sezon pasdan. Bunda bizda 5 ta qolibdi deb. Endi bizga hozirgina mana buni berdi. Ishlatamiz. Ishlatmay nima qilamiz? Ikkita beribdi. Qoyil. Turam. Ball kontroli 83 bo'ldi. Yana Turam. Ball kontroli 84 bo'ldi. Yaxshi. Kuzatib boring, obuna bo'ling. Va xayr.